Shu kunlarda Jizzax shahridagi Sharof Rashidov shoh ko'chasini kengaytirish ishlari davom etmoqda. Shu sabab mazkur ko'chaga yondosh serqatnov yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashga e'tibor qaratilmoqda. Darvoqa, kuni kecha viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi uchun yangi bino foydalanishga topshirildi. Davlat rahbarining yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash konsepsiyasida belgilangan vazifalar asosida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida ham tizimni takomillashtirishga qaratilgan keng qamrovli ishlarning amalga oshirilganligi quvonarli albatta. Jumladan Jizzax viloyatida ham sohada bu borada anchagina ijobiy o'zgarishlarga erishildi. Misol tariqasida kuni kecha soha xodimlari uchun zamonaviy jihozlarga ega bo'lgan, axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan to'liq ta'minlangan yangi binoning foydalanishga topshirilishini keltirib o'tishimiz mumkin. Zamonaviy qiyofa kasb etgan, mukammal ta'mirdan chiqarilgan, axborot asrining barcha talablariga javob beruvchi ushbu binoning foydalanishga topshirilishi soha xodimlarini xalqqa yanada yaqinlashtirib, tezkorlik, aniqlik va yuqori darajali sifat bilan aholiga xizmat ko'rsatishni ta'minlashi shubhasiz. Shuningdek, yo'l harakat xavfsizligini ishonchli, xavfsiz tarzda sifat jihatdan yangicha tashkil etilishi ham aniq. Qad rostlagan ushbu binoning ochilish marosimiga Ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonov tashrif buyurib, yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishib chiqdi hamda har bir xodimning faoliyati bilan shaxsan qiziqdi. Bu esa o'z navbatida tizimning shaffofligidan, har bir xodimning vijdonan va astoydil o'z xizmat vazifasini bajarishga undashidan darak beradi. 5 qavatdan iborat ma'muriy bino zamonaviy texnikalar bilan ta'minlangan situatsion markaz, axborot dispetcherlik xizmati, keng va yorug' ma'naviyat ma'rifat zallari, mo'jazgina kutubxona, soha tarixiga oid muzeyni ham o'zida jamlagan. Bundan tashqari ushbu binoda fuqarolar murojaatlarini qabul qilish uchun maxsus xona, xotira maydoni, sport maydoni va avtoturargoh ham mavjud. Shuningdek, tadbirda ishtirok etgan faxriy mehmonlar Jizzax shahrining Amir Temur mahallasida yangi qad rostlagan boshqarmaning ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi, yo'l patrul xizmati batalyoni va Jizzax shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'limining yangi binosida yaratilgan shart-sharoitlar bilan ham yaqindan tanishdilar. Ushbu tadbirga ko'tarinki ruh ulashish maqsadida mehmonlar uchun dasturxon bezatildi. Ishlar organlarida munosib shart-sharoit yaratish, ularning moddiy texnik bazasini yaxshilashga ko'p e'tibor qaratilmoqda. Jumladan bugun Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizligi xizmati uchun ham alohida yangi ma'muriy bino qad rostladi va bugun albatta ushbu binoning ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Ushbu ochilish marosimida albatta O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri ishtirok etib, ushbu tadbirga tashrif buyurgan mehmonlar, faxriylarimiz, ko'p yillar ichki ishlar organlarida ishlab, bugungi kunda keksalik yoshini surayotgan faxriylarimiz ishtirok etdi. Albatta ushbu binoda xodimlar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Albatta ko'rishingiz mumkinki, xodimlar uchun sport mashg'ulotlari mashg'ullanish uchun alohida futbol maydonlari, sport zal, alohida trenajyorlar bilan qilingan. Bundan tashqari eng asosiy jihati shundan iboratki, tezkor vaziyatlarda tezkor qaror qabul qilish maqsadida axborot dispetcherlik xizmati tashkil etilgan. Mamlakatimizda tinchlik va osoyishtalikni saqlashda ichki ishlar organlari xodimlarining xizmati beqiyos. Ularning har qanday holatda ham xizmatga shay turishlari tahsinga sazovor. Shunday ekan, soha xodimlari uchun yaratilayotgan bu kabi shart-sharoitlar ularning yanada mamnuniyat bilan xizmat qilishlarini ta'minlaydi.